Yurtimizda aholi ixtiyorida 500 ming gektar atrofida tomorqa mavjud. Ulardan samarali foydalanish aholini ish bilan ta'minlash va oilalarning daromadini ko'paytirish manbaidir. Hozirda 64 ta tumanda aholi tomorqasidan 3 martagacha hosil olib, o'rtacha 60-100 million so'mgacha daromad qilmoqda. Davlatimiz rahbari raisligidagi ekin yerlari va tomorqadan samarali foydalanish orqali oziq-ovqat yetishtirishni va aholi daromadlarini ko'paytirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida bu borada yanada aniq vazifalar berilgan edi. Mavzuni Toshkent viloyati misolida davom ettiramiz. Siz ko'rib turgan ushbu qovoqchalar ikkinchi ekinning 5-chi hosili. 2-3 oy davomida dehqonlar har kuni ana shunday hosil oladi. 7 sotixli yerdan kuniga 200 ming so'mlik daromad bor. Bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida uyg'urliklar asosan karam, gulkaram, qovoqcha ekib ro'zg'or tebratadi. Oddiy bir oilani tomorqadan foydalanish ham prezidentimizning e'tiborida bo'lyapti. Urug' texnikalarga kreditlar berilyapti. Oldin bunaqa bo'lmasdi. Hozir har bir uyma-uy yurib, hokim yordamchilari shug'ullanyapti. Endi shulardan yaxshi foydalanib, yerlardan yaxshi hosillarni olishimiz kerak. Tomorqam bor. Shu tomorqaga 3 marta, 2 marta, kami 2 marta bo'lmasa 3 marta hosil olamiz. Biridan keyin birin. Bu parni bilan emas. Erta kundan ketaman, salqinda ishlaymiz. Ekinlarni yashnab turganini ko'rib o'zim ham yashnab ketaman. Dilobarxon ona mahallaning usta dehqonlaridan 75 yoshni qarshilayotgan bo'lsa-da, tomorqasining har bir qarich yeridan unumli foydalandi. Bugun kelini ham shu ishni oldi. Kelinlarim ham hammasi ma'lumotli. Ham dehqonchilik bilan shug'ullanadi, ham davlat ishi bilan. Qiyinchilik bizda yo'q. Buni sababchisi bizning boshliqlarimiz. Prezidentimiz bizga sharoitlarni yaratib qo'ygan. Biz yoshligimizda bir sotki joyni ham oshiqcha ola olmasdik. Hozir qurbingi yetgancha ektik. Bizning joylarimiz juda yaxshi joylar. Hassani tiqib qo'ysangiz ham ko'karadigan joylar. Suvlash serob. Mol hosil olamiz biz. Xonadonimizda hamma mahsulotlar bor. Qalampir, bolgarskiy o'zimizdan chiqadi. Hamma narsa bozordan sotib olmaymiz. O'zimiz shu dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. Daromadli kasb dehqonchilik 50 million, 60 million daromad olamiz. Bodring, kareys, karami mahsulotlari salqinsevar sabzavotlar. Bugungi issiq ob-havo sharoitida ularni yetishtirib, xalqimiz dasturxoniga yetkazishning o'zi bo'lmaydi. Dehqonchilik hadisini olgan mirishkorlar buning ham uddasidan chiqmoqda. Hozir bu ko'rayotgan bodringlar ikkinchi ekinimiz hisoblanadi. Birinchi ekindan o'ziga yarasha daromad qildik. Hozir bu ekindan 5-chi hosilni terib sotib yeyamiz. Vaqtida sug'orib, mineral o'g'itlarini berib, vaqt soatida qarab mehr bersiz, hosili ham yaxshi bo'ladi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan tomorqachilik sohasiga qaratilayotgan e'tibor o'z so'zini aytmoqda. Bu orqali fuqarolar o'z-o'zini band qilib, oilasiga daromad keltirmoqda. Yil davomida o'zlarini shu tomorqalardan daromadni yana ko'proq kengaytirish uchun fermer dehqon xo'jalik tomorqaga qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan issiqxonalar qurib berilyapti. Ushbu issiqxonalarda takroran ekib, bir yilda 4 martagacha hosil olib turib, ushbu xonadonlar daromadlarini 2-3 barobar hissasiga oshiryapti. 10 sotli yer maydonidan oldinlari 20 million, o'rtacha 25 million daromad olayotgan bo'lsa, bugungi kunda 50-60 milliongacha daromad olishyapti. Ta'kidlash joizki, bu orqali yana 2 million aholi bandligini ta'minlashga erishiladi.